Hürmetlik vatandaş, endi bununla yenik oltirib cevap kılaylı. Vatandaşım bu sizlerge yetkizgi sel ciddileştim şuna. Yenik oltirib muamele kılmız. Bugün çizlağı 2021 yıl 3. ayının 23. günü hürmetlik vatandaş. Leksiyalarımız tügüdü. Endi muhakeme kılaylı, hazır muhakeme kılımız dedik. Başta nemi dedik? En nazik tarafi eğer bu katim şartname meselesi oturgu çıkıp Xitay oturысы da Cungu'nun menfaatiga ta'sir, azraqla ta'sir yetadigan ish bo'lsa, Cungu Rossiya münasebet yani burunqidek bo'lamdi. Bu bir sual vatandaş. Onundaki yan nima deydi? Rossiya bilan Cungu oturısida maxfiy siyosiy savdo bo'lamdi. Bu mesele ağır gap. Bu bek yaman uzunga bardigan sözler. Hatta Yakup Bek devrigiçi berip çetildi vaqti Manjuriyayı de vatandaş. Yakup Bek devrigiçi berip çetildi. Enandan keyin bu 44. yılı. Ya 45. yılı Yalta şığını, 45. yılı 8. ayda Moskva şığını hammasiga berip çetildi vatandaş. Endi miyada muhakemede yakınmış çetilişte Rusya Federasyası Uygur doğrusu nemi deydi? Anadaki Cungu bu deyişlerge, bu geplerge qanday muamele kıldı. Bu ikinci gep. Növbetki vaziyetten qaraganda Cungu'nun bu şartnamını özgertiş yoki uzartish doğrusu da gep bolganda Cungu'nun meydanı ikinci gep. Bunu koyup durmaz hazır. Nemişqa? Biz Alyaski yig'inini ko'rib boldik vatandaş. Alyaski yig'inini ko'rib boldik. Alyaski yig'inidagi maxfiy sözleşiş 3. qatimliq maxfiy sözleştim ko'rib boldik. Çimpokonun sözü sizlerge eğitip bulduk. Kompartiyasının hükmranlığını saklap kalış en ahir kızılsızlık. Enenden keyin Reis Xi Jinping bilen Prezident Joe Biden görüşünü iltimas kıldı dedi. Başka kızılsızlıklarının hemmisini Cungu hükümeti bekar kıldı dedi. Şuna bu kadar Rusya Cungu oturuslik şartname meselesi de uzartış yoki to'xtatish, üzüp tashlash ve yoki yangi mazmun, yangi modda qo'shish meselesi de Cungu'nun meydanı ikinci gap. Çünkü vaziyet mana müşayak geldi. Maxfiy siyasi savdo. Mesela sizler bilirsizlar vakı vatandaş 1937 yılı Şinşisene Moskvaga elip berip Stalin Rusya Bolşevistik partiyaga a'zo qilib, onunla partiya kenişkisi berdi. Şu günden hesablasanız Uyg'uriston yoki Xitoy tilidagi Şinjan şu günden hesablasanız Rossiyaga mustamlika bo'lib qoldi degan gap vatandaş. 45. yılı keleyle 2. ayının 14. günde içilgan 11. günden 14. içilgan Yalta ramkisi belgilegen ramkiside Rus-Xitoy şartnamesi imzalandı. Şendiniz mi? Belgilegen Yalta şartnamesi belgilegen ramkiside Rus-Xitoy şartnamesi imzalandı. Cungu şu vaqtga Gomindan Cungu onunla Tashqi ishlar ministri Sun Zhiwen deganni. Sun Zhiwen Sun Jung-sanning o'g'li. Sunke deganni, Sunke. Sun Jung-sanning o'g'li. Onundan keyin Zhang Jieshi-uzning o'g'li Zhang Jingoni Moskvaga ketdi. Maxfiy savdo. Maxfiy siyosiy savdo. Uyg'uriston masalasida qanday qilish? Ya'ni Xitoy qanday o'tkazib berish shartnoma shaklidami? Xitoy qanday o'tkazib berish? Xitoy armiyasi Şinjan'a başlab kirish shaklidami? Xitoy qanday o'tkazib berish? Xalqaro rasmiyatlarimi? Mana bu shu masalalar. Zhang Jingo anandan keyin Sun Jung-sanning o'g'li Sunke. Keyin Stalin qattiq turib shartnomaga ba'zi masalalarni, masalan Tashqi Mongoliya masalasi to'g'risida Stalin qattiq turgandan keyin buning Sun Jung-sanning o'g'li Sunke bardoshlik bermadi. Men bunday shartnomaga imzo qo'yib, Jungoda la'natga uchramayman dedi o'zicha. Moskva suhbatini tashlab qaytib ketdi. Uning o'rniga Moskvada turishlik baş elçi Wang Jiashang degan kishi imzo qo'ydi. Shartnomaga imzo qo'ydi. Tushundingizmi? 8. ayning 14. kuni shartnomaga imzo qo'ydi. Rus-Xitoy shartnomasi Gomindangchi putildi. Gomindangchi imzolandi. Gomindang Xitoylar bilan Rossiya o'rtasida imzolandi. Mana qarab turing. Lekin Xitoyning Moskva turayotgan kommunistik tarbiya elayotgan dinni uchun degan dal shu 8. ayning 14. kunida
45-yılı 8. ayının 14. günü de G'oljiga keldi. Kendiniz mi? Vatandaş. Däl şu 8. ayının 14. günü de G'oljiga keldi. İşler mana şundaq. Demek şartname bitişti. Şinjan Uyg'uriston setildi. Mahfiy siyosiy soda tamamlandı. Şundan keyin neticege g'albiga yoki bir tuproqqa bir zaminga erishdi Gomindan. Uning o'rniga Gongchendangning odami Deng Lichun degan 8. ayning 14. kunida G'oljiga keldi. Dünya mana shundaq. Yani bugun Rossiyadan bugun Beijingda emas. Nima uchun Beijingda chaqirilmaydi? Men sizga savol qo'yay vatandosh. Mushunga diqqat qiling. Birinchi qatimliq uchirish deyli biz o'tgan yili sobiq prezident Trump hukumatining davlat ishlar kotibi Mike Pompeo 6 ayning 17 kunida Havoyda uchrashdi. Demak bu yig'inda shuni bilib olingki, shu kuni Uyg'urlar to'g'risida qonun imzolandi. Kishilik huquq masalasi bo'lganligi uchun Havoyda uchrashdimi? Bu qatim endi 3 ayning 8 kuni Amerika Qo'shma Shtatlari davlat ishlar kotibi Antony Blinken bilan davlat bexatarligi maslahatchisi Jack Sullivan Alyaskada uchrashdi. Buningda eng og'ir masala Uyg'uriston masalasi, Hong Kong masalasi, Tibet va boshqa Tayvan masalalari o'tirib qo'yildi. Sizlarning ishki ishinglar emas deyildi. Shuning uchun bu yig'in yoki bu suhbat Alyaskaga yiroq ketdi. Ya Washington'dan Irak yağı orlaştırıldımı? Bugün siz qarab bakın vatandaş. Moskva'dan Sergey Raulov, Rusya Federasyonu Tashqi ishlar ministri Beijing'e çağırtıldı. Yetib keldi vatandaşlar. Shunaqmi? Yetib keldi. Siz bu suhbatni, muhokamani, shartnoma to'g'risidagi gapni Beijingda qilishingiz kerakmidi va yoki chetga chiqib ketishingiz kerakmidi? Hozir Tashqi ishlar ministri Wang Yi ministr Sergey Ravlovni Guilingga, Guangxi o'lkasining o'lka markazi Guilingga olib shu yerda suhbatlashdi. Bu yerda gap nima vatandosh? Bu davlatlarchilik masalalar emas. Masalan, Amerika Qo'shma Shtatlar, Rossiya Federatsiyasi, Jungo Kompartiyasi, Jungo Xalq Respublikasi darajasidagi davlatlar masalasi emas. Bu rayon masalasi, Tibet masalasi rayonlar doirasidagi masala, Uyg'uriston masalasi rayonlar doirasidagi masala. Shunglashqa chat yoqlarga chiqib bu yig'in o'rinlashtirildi. Men buni kecha o'zim tahlil qilib chiqdim vatandosh. Mahfiy siyosiy savdo mana shundaq. Moskvadagi savdo mana bugun endi oxirlashdi deyli. 3 ayning 18 kuni bu tarix oxirlashdi. 40 yil mingib keldi, oxirlashdi. 75 yil mingib keldi, oxirlashdi. Endi siz Rossiya Federatsiyasi Uyg'ur to'g'risida bir nima deysiz. Endi siz Jumhur Xalq Jamhuriyati Uyg'ur to'g'risida bir nima deysiz. Shuni bilib olingki, bu qatim ministr Sergey Ravlovning Beijingga, Guilingga kelishi hargiz Wang Yi apandi sizning chaqiriqingiz bo'yicha emas. Bu yerda xalqaro majburiyat, xalqaro xizmat bor. Sizning chaqirishingiz o bir rasmiyat xolos. Bilib oling. Ayni chaqda Gomindangning Songzimin Sunko boshchiligidagi suhbat vakillar o'migi nima? Moskvaga Amerikaning aeroplani bilan elib borgan edi. Mana bilib oling. Esingizda bo'lsin. Xo'jayin xonim, Wang Yi apandi, bular esinglarda bo'lish kerak. Bu tarix ku. Sizlarning oldinglardagi tarix ku. Shunga men bugun hozir müşiyada so'zimni qisqarsam vatandoshim, bugun shartnoma masalasi, Rossiya Xitoy o'rtasida shartnoma masalasi, balki bu 4-qatimliq, 5-qatimliq imzolangan shartnoma masalasi, bu shartnomani qayta uzartish masalasi va yoki uning yangi mazmun modellarni qo'shish masalasi eng nozik bir pakt. Eng nozik bir pakt. Bundan Amerika Qo'shma Shtatlari hukumati besh qo'lda xabardorlar emas, balki Amerika Qo'shma Shtatlari hukumati bu mas'uliyat, bu majburiyatni ado qilish to'g'risida hozir ham Rossiya Federatsiyasi hukumatiga, ham Jumhur Xalq Jamhuriyati hukumatiga bu vazifani topshirdi deb tahlil qilsangiz bo'laverdi, hurmatli vatandosh. Men shunga boshda aytgandek, zapmi chiroyli keldi bahor. Uyg'ur uchun, dunyo uchun,
Amerika Qo'shma Shtatlarının tashqi siyosati uchun zeb muchirayliq keldi bahor. Uyg'urlarning buyuk shoir rahmatlik Tiyipjon Aliyevning she'ri.